Assalomu alaykum, Sirojning bozorini kuzatuvchilar. Shunaqangi orqa oldini cho'ktirilgan скромный mashina so'ragan insonlarimizga 84-yil, motor muz, коробка, dahshat zo'r. Oldilariga qimmat ledlarni qo'yib qo'yilgan. Mashinamiz аккуратный holatda turibdi. Salonni gapirmasa ham bo'laveradi. Tomdami ozgina шпаклёвка ham joyi bor ekan. Tomini hisobga olmasa, mashina вообще dahshat. Salonga yangi сиденья lar qo'yib qo'yilibdi. Сиденья ni o'zini palon pulga beradi bu сиденья ni. Сиденья lar zo'r, salonlar zo'r. Hech qanaqa ish yo'q mashinamizda, gaz, temir, любой dokument bo'ladi. Ko'rib turibsiz, mashina аккуратный holatda. Tomini hisobga olmaysiz, tomini ozgina шпаклёвка ko'chgan joyi bor ekan. Bu mashinamizni narxini 860 dollar bo'lsa qilib beramiz mana, 860 dollarga, 84-yil, 06 ni zo'ri. Bosamiz.